Tergovchilarning ma'lum qilishlaricha, jinoyatlarning kelib chiqishiga sharoit yaratuvchi omillardan biri bekorchilik hisoblanar ekan. Bunda kishi o'zi bilmagan holda jinoyatga qo'l urib qo'yishi isbotlangan va bunga jamiyat ko'p bora guvoh bo'lgan. Ana shunday holatlardan biri Toshkent shahrida yuz berdi. Avtomobil yuvish shoxobchasida ishlovchi fuqarolardan biri mijozining avtomashinasini olib qochib ketdi. Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limining ma'lum qilishicha 2020-yil 13-oktyabr kuni 30-mavzeda joylashgan avtomobil yuvish shoxobchasida Jamshid ismli fuqaro Cobalt avtoulovini yuvish uchun qoldiradi. U yerda ishlovchi Abdulla ismli shaxs bundan foydalangan holda avtomashinani yuvib bo'lgandan so'ng kalit unda bo'lganligidan foydalanib voqea joyidan shu avtomashinani olib chiqib voqea joyidan yashiringan. İçki işler bo'limiga o'g'irlik haqida xabar berilishi bilan mashinani topish va o'z egasiga topshirish choralari ko'rildi. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida gumonlanuvchi Shayxontohur tumanida ushlandi. Cobalt mashinasida mashinani yuvib berishimni so'radi. Bo'tdim, mashinani olib qoldim, kalitlari bilan. Qanchada keling deganda 2 soatlar atrofida keling deb aytdim unga. Mashinani olib kirib yuvdim, mashina kamligidan aylanish maqsadida mashinani olib chiqib ketdim. Afsuslanaman. Mazkur holat yuzasidan Abdulla ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodining 267-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qayd etish joizki, avtomobil o'g'irlanishida jabrlanuvchining ham aybi bor, chunki tanimagan, bilmagan shaxsga mashina kalitini berish ko'ngilsiz yakun topishi mumkin. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi fuqarolarimizdan o'z mol-mulklariga e'tiborli bo'lishlarini so'raydi.